Barchaga assalomu alaykum azizlar, siz YouTube olamidan Sanjar Time kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugungi video roligimizda sizlarga chotka yangilik bor. Shto rozgirishimizda уже 700 tadan oz biletlar qoldi. Do'stlar, ayniqsa yangi kirganlarga hozir eslatib o'taman. Rozgirishimizda 45 ta konvert, 19 ta telefon va 4 ta mashinalar. Mashinalarga keladigan bo'lsak, Kia Sportage, Volkswagen Passat SS, Volkswagen Polo va Nissan Primera. O'yin qachon qayerda bo'lib o'tadi degan savollarga sentyabrning boshida уже o'yinimiz bo'lib o'tadi va qanday tarzda baraban bo'ladi. Baraban ichida oq kapsulalar, bir xil rangda, hech qanaqa sariq, qora, qizil emas. Kapsulaning ichida nomer, ism, familiya va telefon raqam bo'ladi va u ko'z oldingizda qirqilib, yozilganlar ko'rsatilib, kapsulaga solinadi va baraban ichida aylantirilib, o'sha yerda o'ynaladi do'stlar. O'yin shartlarimiz juda ham oson. Ko'rib turgan Sberbank kartangizga 1000 rubl tashlaysiz, atigina 1000 rubl va ko'rib turgan WhatsApp nomerga screenshot qilib tashlab, o'zingiz xohlagan nomerni olasiz. 700 dona biletimiz qoldi, qaytarib o'taman. Sentyabrning boshida o'yinimiz bo'ladi. Shuning uchun o'zingizni omadingizni sinab qolish uchun shoshiling. O'zingizni omadli biletingizni oling va o'yinimiz ishtirokchisiga aylaning do'stlar. O'yin prямой efirda bo'lib o'tadi.